Dominik Toretto, siz umrbod ozodlikdan mahrum etildingiz. Hukm qat'iy tartibdagi qamoqxonada Lompokda ijro etiladi. Muddatdan avval ozodlikka chiqarish huquqi berilmaydi. Форсаж 5. Bizga shu narsa ma'lumki, ushbu avariya qamoqdan qochish oqibati bo'lib 26 ta o'ta xavfli mahbus olib ketilayotgan avtobus ag'darilib ketgan. Mahbuslardan biri qochishga ulgurgan, bu Dominik Toretto. Mo'jiza tufayli qurbonlar bo'lmagan, ushbu halokat tashkilotchisining shaxsi politsiya tomonidan aniqlandi. Bu shaxs federal razvedka xizmatining sobiq xodimi Brayan O'Konnor. Super xodimlari mahalliy politsiya sa'y-harakatlarini birlashtirgan holda qochoqlar ortidan keng ko'lamli tezkor qidiruv ishlarini boshlab yuborgan. Ular tomonidan Dominiko Toretto va uning hamtovoqlari Brayan O'Konnor va Mio Toretto qidirilmoqda. Butun shtat bo'ylab ko'rilgan chora-tadbirlarga qaramay, Toretto va O'Konnorning qayerda ekanligi hanuzgacha mavhumligicha qolmoqda.